yosh yigit masjidga ertalab yig'lab yugurib ketayotganini ko'rdilar-da, endi voqeada har xil matnlarda keltiriladi, men umumiyroq qilib aytaman. Yo'liqqan inson undan so'raydi: "Qayerga ketyapsan? Masjidga ketyapman. Nimaga yig'lab ketyapsan?" desa, "Aman Alloh subhanahu va taoloning azobidan qo'rqib ketyapman." "Nimaga Allohning azobidan qo'rqasan? Hali sen yosh bolasan-ku. Hali sen balog'at yoshiga yetmagansan-ku." desa, "Siz Qur'ondagi oyatni bilmaysizmi? Qaysi oyat? Ya'ni dozoh haqida Alloh subhanahu va taolo xabar berganda vaquduhan nas val hijara, dozohni o'tini insonlar va toshlar bo'lgan dozoh deb turib Alloh subhanahu va taolo ogohlantirdi. Axob, buni senga nima aloqasi bor bilmaysizmi? Katta olovlar yoqqanda kichkina cho'plardan foydalanadi-ku. Men shu dozohni yoquvchisi bo'lib qolmay deb tashvish qilyapman" deb haligi yosh bola yig'lab masjidga ketdi degan narsalarni o'qisak, biz bugun qanchalik xotirjam bo'lib qolganligimizni ko'ramiz. Biz bugun qanchalik g'aftatda qolganimizni ko'ramiz. Va Alloh subhanahu va taolo saqlasinki, biz bugun uyg'onaylik. Biz bugun ertangi kunimizni, ya'ni haqiqiy ertangi kunimizni tashvishini qilaylik. Inshaalloh o'shanda najot topgan qavmlar, najot topgan insonlar qatorida bo'lamiz. Alloh taboraka va taolo hammamizga o'zi tavfiq bersin.